Avvalambor, assalomu alaykum. Bu video murojaatim avvalambor O'zbekiston xalqimizga, akalar, opalar, ukalar, ijtimoiy tarmoqlarda hozir har xil gap so'z bo'lib, bosh qilib yuribdi. Oylik 500 dollar ekan, boshqa ekan deb. Sizlarga oddiy qilib tushuntiraman. Biz 255 nafar inson O'zbekistondan Belarusga kelgan bo'lsak, 255 nafar inson bir yerda emas, akalar. Hammani har tumaniga, viloyatiga qilib bo'lib tashlagan. Endi bularni ichida to'g'ri, bir ikkitasida shu muammo bo'lgandir. Uni biz ham bilmaymiz. Lekin qolganimizni hammasida muammomiz yo'q, hamma yo'q, zo'r oyliqlar ashi viloyat hokimimiz, viloyat hokimligi o'rinbosarlari, tuman hokimlari mana kelishimiz oldin gaplashganmiz hammasi bilan, 700 dollardan 1200 dollarga oyliq degan. Mana bizda, Xudoga shukur, ana shunaqa men traktorchi bo'lib kelganman. Allohga shukur, mana oylig'im 1200 dollarga to'g'ri dedi. Uni ichida qoningiz, yotog'ingiz, hamma yo'q tekin. Ana shuncha har xil gap so'zlarga ishonavermanglar. Qolgan tumanlarga bo'lganlar ham, Xudo xohlasa, mana eng pasti 700 dollar oyliq bo'ldi ularga ham. Mana kuzatib, shu yerda Telegram gruppamiz bor, ochganmiz. Ular bilan gaplashib turibmiz. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi. Negativ yozayotganlar, negativ yozishdan oldin avval sal kuzatinglar. Nima bo'lyapti deb. Assalomu alaykum. Подписчик lar, mana o'sha 15 dollarga aytgan uyim. Hozir keldim. Mana shunaqa holatda bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. Taxtali uy. Yonida электричество ga yaqin joyda, lekin proyekt qilib tok o'tkazish kerak. Mana hovlisi, yeri. O yonida qo'shnisini uyi, mana shu yer. Mana o'rib qo'yilgan joy. Bundan u yog'idagi yerlarni ham olsa bo'ladi. Agar kimga qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, bilib beraman.